Avgust oyida pensiya indeksatsiyasi bo'ladi degan xabar chiqqanda eng ko'p beriladigan savol bitta. Mening pensiyam oshadimi yoki oshmaydimi? Bugun men aynan shu masalani oddiy, tushunarli va amaliy tilda tushuntirib beraman. Chunki bu ma'lumot har bir pensionerga, pensionerning farzandlariga nogironlik pensiyasi yoki boquvchisini yo'qotganlik pensiyasi olayotgan oilalarga bevosita tegishli. Eng muhimi, hammaning pensiyasi bir xil tartibda oshirilmaydi. Ayrim toifadagi odamlar esa indeksatsiya bo'lsa ham qo'shimcha pulni ko'rmasligi mumkin. Shuning uchun videoni oxirigacha ko'ring. Men kim xavotir olishi kerak, kim xotirjam bo'lishi mumkin, qaysi holatda pensiya oshmay qoladi, qaysi holatda esa qayta hisob-kitob talab qilish kerakligini misollar bilan tushuntiraman. Hozirning o'zida kanalga obuna bo'ling, like bosib qo'ying. Chunki bunday mavzularda bitta noto'g'ri tushuncha odamni bir necha oy davomida ortiqcha sarson qilishi mumkin. Avvalo pensiya indeksatsiyasi nima ekanini aniq qilib olaylik. Indeksatsiya degani pensiya miqdori narxlar oshishi, inflyatsiya, minimal iste'mol xarajatlari, ish haqi yoki qonunchilikdagi o'zgarishlarga moslab qayta ko'rib chiqish degani. Oddiy qilib aytsam, davlat pensiya olayotgan fuqarolarning daromadi bozordagi narxlar o'sishi fonida juda pasayib ketmasligi uchun pensiya miqdorini ma'lum foizga yoki ma'lum miqdor oshiradi. Lekin bu yerda eng katta xato shuki, ko'pchilik indeksatsiya bo'ldi degan gapni hammaning qo'liga bir xil qo'shimcha pul tushadi deb tushunadi. Aslida bunday emas. Pensiya tizimida bir nechta tushuncha bor. Yoshga doir pensiya, nogironlik pensiyasi, bo'g'uvchisini yo'qotganlik pensiyasi, ijtimoiy nafaqa, ustamalar, kompensatsiyalar, eng kam pensiya miqdori, bazaviy hisoblash miqdori, ish staji va o'rtacha ish haqi asosida hisoblangan pensiya. Har birining o'z tartibi bor. Oldin ko'p holatda pensioner faqat yakuniy summani ko'rardi. Masalan, kartaga 1 million 200 ming so'm tushsa, odam mening pensiyam shu deb o'ylardi. Aslida shu summaning ichida asosiy pensiya, ustama, kompensatsiya yoki eng kam miqdorgacha yetkazib beriladigan qo'shimcha to'lov bo'lishi mumkin. Avgustdagi indeksatsiyada aynan qaysi qism oshirilayotgani juda muhim. Agar asosiy pensiya oshirilsa, natija boshqa bo'ladi. Agar eng kam pensiya miqdori oshirilsa, faqat past pensiya olayotganlarga ta'siri kuchliroq bo'ladi. Agar ustama yoki alohida nafaqa miqdori o'zgarsa, faqat shu ustamaga haqli odamlar foyda ko'radi. Endi muhim o'zgarish shundaki, ko'pchilik indeksatsiyani avtomatik jarayon deb kutadi. Ko'p holatda pensiya jamg'armasi bazasida ma'lumotlar to'liq bo'lsa, oshirish avtomatik hisoblanadi. Lekin ma'lumotda xato bo'lsa, ish staji to'liq kiritilmagan bo'lsa, odam boshqa turdagi to'lov olayotgan bo'lsa yoki pensiya hali yangi tayinlangan bo'lsa, summa kutilgandek o'zgarmasligi mumkin. Shuning uchun men har doim pensionerlarga bitta narsani aytaman. Faqat qo'shnimniki oshibdi. Meniki nega oshmadi deb solishtirmang. Avval o'z pensiyangizning tarkibini bilib oling. Birinchi toifa oddiy yoshga doir pensiya olayotganlar. Agar siz pensiyani yoshga doir asosda olayotgan bo'lsangiz, ish stajingiz hisoblangan. Oyliklaringiz bo'yicha o'rtacha ish haqi bazaga kiritilgan va sizga pensiya to'g'ri tayinlangan bo'lsa, odatda indeksatsiya sizga ham ta'sir qiladi. Masalan, pensioner opa 35 yil ishlagan, pensiyasi 1 million 800 ming so'm bo'lsa, indeksatsiya foizi asosiy pensiyaga qo'llansa, uning pensiyasi oshishi kerak. Lekin oshish miqdori uning qo'lga olayotgan umumiy summasiga emas, aynan hisob-kitob bazasidagi pensiya qismlariga bog'liq bo'lishi mumkin. Bir odam 1 million 500 ming so'm pensiya olayapti, boshqa odam 3 million so'm olayapti. Agar oshirish 10% bo'lsa, odamlar birinchisiniki 1 ming, ikkinchisiniki 3 ming oshadi deb o'ylaydi. Lekin amalda ba'zi ustamalar indeksatsiyaga kirmasligi mumkin. Ba'zi qo'shimcha to'lovlar alohida hisoblanadi. Shuning uchun yakuniy farq kutilgan raqamdan kamroq yoki ko'proq chiqishi mumkin. Ikkinchi toifa. Eng kam pensiya miqdorigacha yetkazib berilgan pensionerlar. Bu juda muhim masala. Ayrim fuqarolarning ish staji kam bo'lgan, oyligi past bo'lgan yoki hujjatlari to'liq bo'lmagan. Hisoblab chiqilganda pensiyasi juda past chiqadi. Davlat esa eng kam miqdordan past tushib ketmasligi uchun uni ma'lum darajagacha yetkazib beradi. Bunday holatda indeksatsiya qilinganda odamning asosiy hisoblangan pensiyasi oshishi mumkin. Lekin qo'lga oladigan summa o'zgarmasligi ham mumkin. Keling, aniq misol qilaman. Tasavvur qiling, fuqaroning haqiqiy hisoblangan pensiyasi 860 ming so'm. Lekin eng kam kafolatlangan miqdor sababli unga 1 million 70 ming so'm to'lanmoqda.
Endi indeksatsiya natijasida uning hisoblangan pensiyasi 807 mingdan 907 mingga chiqdi. Lekin eng kam kafolatlangan miqdor 1 million 100 ming bo'lib qolsa, odam baribir kartasiga 1 million 100 ming olishi mumkin. U nega mening pensiyam oshmadi deydi. Sababi shuki, uning ichki hisob kitobi oshdi. Ammo yakuniy to'lov hali ham eng kam kafolatlangan miqdor doirasida qolmoqda. Mana shu holat eng ko'p tushunmovchilik keltirib chiqaradi. Uchinchi toifa ijtimoiy nafaqa olayotganlar. Hamma pensiya olmaydi. Ba'zi odamlar pensiya yoshiga yetgan bo'lsa ham yetarli ish stajiga ega emas. Hujjatlar yo'q yoki qonunda belgilangan boshqa asoslar bo'yicha ijtimoiy nafaqa oladi. Ijtimoiy nafaqa pensiya bilan bir xil narsa emas. Agar avgustdagi qarorda aynan pensiyalar indeksatsiyasi deyilgan bo'lsa, ijtimoiy nafaqalar alohida tartibda ko'rilishi mumkin. Shuning uchun nafaqa oluvchilar pensionerlarga oshdi. Menga ham oshadi deb avtomatik xulosa qilmasligi kerak. Siz olayotgan to'lov nomini aniq bilishingiz kerak. Pensiyami yoki nafaqami? 4-toifa nogironlik pensiyasi olayotganlar. Nogironlik pensiyasida ham holatlar turlicha. Agar odamning nogironlik pensiyasi ish staji va ish haqi asosida tayinlangan bo'lsa, indeksatsiya unga ta'sir qilishi mumkin. Lekin ayrim nogironlik to'lovlari ijtimoiy nafaqa yoki alohida yordam sifatida belgilanadi. Yana bir nozik joy bor. Nogironlik guruhi o'zgargan bo'lsa, qayta tibbiy ko'rikdan o'tish muddati kelgan bo'lsa yoki hujjatlar yangilanmagan bo'lsa, to'lovlar vaqtincha to'xtashi yoki qayta hisob-kitob kechikishi mumkin. Bunday holatda muammo indeksatsiyada emas, hujjatlarning amaldagi holatida bo'ladi. 5-toifa o'quvchisini yo'qotganlik pensiyasi oladigan oilalar. Bu yerda pensiya odatda vafot etgan o'quvchining ish staji, oyligi va boqmandalar soniga qarab hisoblanadi. Masalan, ona 2 nafar voyaga yetmagan farzandi uchun o'quvchini yo'qotganlik pensiyasi olayotgan bo'lsa, indeksatsiya umumiy pensiya summasiga ta'sir qilishi mumkin. Lekin farzandlardan biri 12 yoshga to'lsa, o'qishni davom ettirmasa yoki huquqiy maqomi o'zgarsa, umumiy summa kamayishi ham mumkin. Shunda odam avgustda o'shishi kerak edi, aksincha kamaydi deb hayron qoladi. Aslida bir vaqtning o'zida ikki jarayon bo'lgan bo'lishi mumkin. Indeksatsiya va boqimanda sonining o'zgarishi. 6-toifa ishlayotgan pensionerlar. Ko'p odam ishlayotgan pensionerlarning pensiyasi oshirilmaydi degan gapni eshitadi. Bu gap har doim ham to'g'ri emas, lekin unda tarixan shakllangan tushuncha bor. Ayrim davrlarda ishlayotgan pensionerlar uchun to'lov tartibi boshqacha bo'lgan. Ayrim cheklovlar qo'llangan. Hozirgi amaldagi tartibni aniq qaror va sanaga qarab tekshirish kerak. Men tomoshabinlarga shuni aytaman. Agar siz pensiya olib rasmiy ishlayotgan bo'lsangiz, sizda 3 ta narsani tekshirish kerak. Birinchisi, sizning pensiyangiz to'liq to'lanyaptimi? Ikkinchisi, ish beruvchi siz bo'yicha ma'lumotlarni to'g'ri topshiryaptimi? Uchinchisi, indeksatsiya sizning pensiya turiga qo'llanganmi? Ishlayotganingizning o'zi har doim pensiya oshmaydi degani emas, lekin ayrim qo'shimcha imtiyoz yoki ustamalar ish holatiga bog'liq bo'lishi mumkin. Endi kimning pensiyasi oshirilmasligi yoki oshganini qo'lida sezmasligi mumkinligini aniq sanab chiqaman. Birinchidan, pensiya emas, ijtimoiy nafaqa olayotganlarning to'lovi avtomatik ravishda oshmasligi mumkin. Agar tegishli qarorda aynan nafaqalar ham ko'rsatilmagan bo'lsa. Ikkinchidan, pensiyasi eng kam miqdorgacha yetkazib berilgan odamning qo'lga oladigan summasi o'zgarmasligi mumkin. Chunki ichki hisob oshgan bo'lsa ham, yakuniy to'lov chegaradan pastda qolgan bo'ladi. Uchinchidan, yangi pensiya tayinlangan odamda indeksatsiya allaqachon hisobga olingan bo'lishi mumkin. Masalan, fuqaro avgustdan keyin pensiya chiqqan bo'lsa, unga tayinlangan pensiya yangi miqdorlar asosida hisoblangan bo'lishi ehtimol. U yana alohida oshirish kutmasligi kerak. 4-dan, hujjatida muammo bor odamlar oshishni vaqtida olmasligi mumkin. Masalan, pasport ma'lumotlari yangilanmagan, bank kartasi faol emas, yashash manzili bo'yicha ma'lumot mos kelmaydi. Nogironlik muddati bo'yicha tasdiq kechikkan yoki ish staji hujjatlari bazaga to'liq kiritilmagan. 5-dan, ayrim ustama va kompensatsiyalar indeksatsiya qilinmasligi mumkin. Odam umumiy summaga qaraydi. Lekin oshish faqat asosiy pensiyaga tegishli bo'lsa, qo'shimcha ustamalar o'sha qoladi. Shunda umumiy foiz odam kutganidan kam chiqadi. Endi eng ko'p uchraydigan nozik holatlarni ko'rib chiqamiz. Men amaliyotda shuni ko'p ko'raman. Pensionerlar muammoni menga oshmadi deb aytadi. Lekin tekshirsak, muammo butunlay boshqa joyda bo'ladi. Birinchi nozik nuqta pensiya tarkibini bilmaslik. Siz kartaga tushgan pulni ko'rasiz.
Lekin uning ichida nimalar borligini bilmaysiz. Masalan, 1 milyon 700 ming so'm oladigan pensionerning 1 milyon 1,5 mingga asosiy pensiya, 1,5 mingga ustama, 1 mingga kompensatsiya bo'lishi mumkin. Agar indeksatsiya faqat asosiy pensiyaga qo'llansa, 10% oshirish 30 ming emas, 5 ming atrofida bo'lishi mumkin. Odam esa umumiy summadan hisoblab meni aldashyapti deb o'ylaydi. Shuning uchun birinchi qadam har doim pensiya hisob-kitob varaqasini olish. Ikkinchi nozik nuqta banka tushish sanasi. Ayrimlar avgustning 1-kuni pul tushmasa, oshmadi deb xulosa qiladi. Pensiya to'lovlari hudud bank moliyalashtirish jadvali va texnik jarayonlarga qarab turli kunlarda tushishi mumkin. Agar indeksatsiya bo'yicha qayta hisob-kitob qilingan bo'lsa, ayrim hollarda farq keyingi to'lovda yoki alohida qo'shimcha to'lov sifatida kelishi mumkin. Bu degani kutib o'tiring degani emas, lekin birinchi kunning o'zida vahma qilish ham to'g'ri emas. Uchinchi nozik nuqta qayta hisob-kitob bilan indeksatsiyani adashtirish. Indeksatsiya umumiy oshirish. Qayta hisob-kitob esa shaxsiy holatingiz bo'yicha pensiyani qayta ko'rish. Masalan, siz ilgari ishlagan zavodingizdagi 5 yillik staj hujjati topildi. Shu hujjatni pensiya jamg'armasiga topshirsangiz, pensiyangiz qayta hisoblanishi mumkin. Bu indeksatsiyadan alohida masala. Yoki siz nogironlik guruhini o'zgartirdingiz. O'quvchisini yo'qotganlik bo'yicha farzand o'qishga kirdi, ish staji to'ldirildi. Bular ham qayta hisob-kitobga asos bo'ladi. Avgustdagi indeksatsiya bo'ldi deb shaxsiy hujjatlaringizni topshirmasdan kutish kerak emas. 4-nozik nuqta qarzdorlik va ushlab qolishlar. Ba'zi pensionerlar pensiyasi oshgan bo'lsa ham qo'liga ko'proq pul olmasligi mumkin. Chunki pensiyadan aliment, kredit, ijro hujjati, ortiqcha to'langan mablag'ni qaytarish yoki boshqa qonuniy ushlab qolishlar bo'lishi mumkin. Masalan, pensiya 1,7 ming so'mga oshdi, lekin ijro hujjati bo'yicha ushlab qolish ham shu oyda ko'paydi yoki davom etdi. Odam kartasida farqni sezmaydi. Bunday paytda bankdan ko'chirma va pensiya jamg'armasidan to'lov tafsilotini so'rash kerak. 5-nozik nuqta bir oilada 2 pensionerning summasini solishtirish. Er-xotin ikkalasi ham pensiya oladi. Biri 2 milyon, biri 1 milyon 300 ming. Avgustda birinikiga 200 ming qo'shiladi. Ikkinchisiniki 20 mingga oshadi yoki umuman sezilmaydi. Bu adolatsizlik ko'rinishi mumkin, lekin sabab ish staji, oldingi oylik, pensiya turi, ustamalar, eng kam miqdorga yetkazish mexanizmi yoki hujjatlardagi farq bo'lishi mumkin. Pensiya shaxsiy hisoblanadi. Qo'shimning summasi siz uchun o'lchov bo'la olmaydi. 6-nozik nuqta pensiyaga chiqish sanasi. Agar odam avgustdagi indeksatsiyadan oldin pensiya olayotgan bo'lsa, oshirish unga alohida qo'llanishi mumkin. Agar odam indeksatsiyadan keyin pensiyaga chiqqan bo'lsa, yangi hisob-kitobda bu o'zgarish allaqachon hisobga olingan bo'ladi. Masalan, bir kishi iyulda pensiyaga chiqdi, avgustda indeksatsiya bo'ldi. U oshishni ko'rishi mumkin. Ikkinchi kishi sentabrda pensiyaga chiqdi. Uning pensiyasi sentabrdagi amaldagi miqdorlar asosida tayinlanadi. U avgustdagi oshirishni ham beringlar deb alohida talab qila olmaydi. Chunki u eski miqdorda pensiya olmagan. 7-nozik nuqta rasmiy va norasmiy ish staji. Odam 30 yil ishladim dedi. Lekin pensiya jamg'armasi bazasida 10 yil ko'rinadi. Nega? Chunki ayrim yillarda rasmiy ish bo'lmagan, ayrim korxonalar badal yoki soliq ma'lumotini topshirmagan. Mehnat daftarchasida yozuv bor. Lekin buyruq yoki arxiv hujjati yo'q. Indeksatsiya bunday kamchilikni avtomatik tuzatmaydi. Agar staj yetishmasa, asosiy pensiya past bo'ladi. Demak, indeksatsiyadan olinadigan qo'shimcha ham kamroq bo'ladi. Shuning uchun pensiyasi past odam birinchi navbatda ish staji va ish haqi ma'lumotlarini tekshirishi kerak. 8-nozik nuqta ustama olish huquqi. Ayrim pensionerlar urush qatnashchisi, mehnat faxriysi, nogironligi bo'lgan shaxs. Yolg'iz pensioner yoki boshqa toifadagi imtiyozli shaxs sifatida ustama olishi mumkin. Lekin bunday ustamalar uchun hujjat kerak. Hujjat topshirilmagan bo'lsa, pensiya jamg'armasi o'zidan o'zi har doim ham qo'shib bermaydi. Indeksatsiya ustamani yaratmaydi, faqat mavjud to'lovlarga ta'sir qilishi mumkin. Shuning uchun huquqingiz borligini bilsangiz, uni tasdiqlovchi hujjatni albatta olib boring. Endi eng muhim qism, nima qilish kerak? Men sizga aniq tartibni aytaman. Birinchi qadam, kartaga tushgan pulga qarab xulosa chiqarmang. Avval oxirgi 3 oy uchun bank ko'chirmasini oling. Mobil ilova bo'lsa, ilovadan ko'ring. Bankka borish kerak bo'lsa, shaxsni tasdiqlovchi hujjat bilan boring. Sizga qaysi sanada qancha pensiya tushgani ko'rinishi kerak.
Ba'zan odam pensiya oshmagan deb o'ylaydi. Aslida oldingi oy qarzdorlik ushlangan yoki bu oy boshqa to'lov alohida kelgan bo'ladi. Ikkinchi qadam. Pensiya jamg'armasidan pensiya hisob kitobi tafsilotini so'rang. Siz quyidagi savollarga yozma yoki aniq og'zaki javob olishingiz kerak. Mening pensiya turim nima? Asosiy pensiya miqdori qancha? Ustamalar bormi? Kompensatsiyalar bormi? Eng kam miqdorgacha yetkazib berilyaptimi? Indeksatsiya qaysi summaga qo'llangan? Qayta hisob kitob qilingan sana qachon? Bu savollarni berishdan uyalmang. Bu sizning pulingiz va qonuniy huquqingiz. Uchinchi qadam, hujjatlaringizni tekshiring. Sizda pasport yoki ID karta, pensiya guvohnomasi, mehnat daftarchasi, ish staji bo'yicha arxiv ma'lumotnomalari, ish haqi ma'lumotnomalari. Nogironlik bo'yicha TMA yoki tegishli tibbiy hujjatlar, boquvchisini yo'qotganlik bo'yicha o'lim guvohnomasi va qarindoshlik hujjatlari farzand o'qiyotgan bo'lsa, ta'lim muassasasidan ma'lumotnoma bo'lishi mumkin. Hammasi hammaga kerak emas, lekin sizning holatingizga tegishlisini tayyorlang. 4-qadam. Agar pensiyangiz oshmagan bo'lsa, darhol shikoyat yozishdan oldin sababini aniqlang. Pensiya jamg'armasiga murojaatda shunday yozish mumkin. Menga tayinlangan pensiya bo'yicha avgust oyidagi indeksatsiya qo'llangan yoki qo'llanmaganini. Qo'llangan bo'lsa, qaysi miqdorga va qaysi sanadan hisoblanganini tushuntirib berishingizni so'rayman. Pensiya tarkibi, asosiy miqdor, ustamalar va ushlab qolishlar bo'yicha yozma ma'lumot berishingizni so'rayman. Mana shunday murojaat aniq bo'ladi. Nega oshmadi deb umumiy yozsangiz, javob ham umumiy bo'lishi mumkin. 5-qadam, agar stajingiz yetishmayotgan bo'lsa, eski ish joyingiz yoki arxivga murojaat qiling. Masalan, siz 1990 yildan 1995 yilgacha korxonada ishlagan bo'lsangiz, korxona yopilgan bo'lishi mumkin. Bunday holatda tuman yoki viloyat arxivida buyruqlar, ish haqi vedomoslari, shaxsiy varaqalar saqlangan bo'lishi ehtimol. Arxiv ma'lumotnomasi pensiyani qayta hisoblashda juda muhim bo'ladi. Birgina 35 yil staj topilishi ham pensiyaga sezilarli ta'sir qilishi mumkin. 6-qadam, agar siz boquvchisini yo'qotganlik pensiyasi olayotgan bo'lsangiz, farzandlarning yoshi va o'qish holatini nazorat qiling. Farzand o'rinbakkash yoshga to'lgandan keyin kunduzgi ta'limda o'qiyotgan bo'lsa, tegishli ma'lumotnomani vaqtida topshirish kerak. Kechiksangiz to'lov to'xtashi yoki kamayishi mumkin. Keyin qayta taklashga vaqt ketadi. 7-qadam, nogironlik pensiyasi yoki nafaqasi oluvchilar qayta ko'rik muddatini o'tkazib yubormasin. Agar hujjat muddati tugagan bo'lsa, pensiya indeksatsiyasi haqida gapirishdan oldin to'lov huquqi tasdiqlangan bo'lishi kerak. Tibbiy hujjatlar, komissiya qarori va elektron ma'lumotlar bazada to'g'ri aks etganini tekshiring. 8-qadam, yozma javob oling. Og'zaki aytilgan gapni keyin isbotlash qiyin. Agar sizga oshmaydi deyishsa, nega oshmasligini yozma asos bilan so'rang. Qaysi qonun, qaysi band, qaysi hisob kitob asosida? Agar javob sizni qoniqtirmasa, yuqori turuvchi tashkilotga yoki tegishli tartibda sudga murojaat qilish mumkin. Lekin sudga borishdan oldin hujjatlaringiz to'liq, hisob kitobingiz aniq bo'lishi kerak. 9-qadam, norasmiy maslahatlarga ishonib pul bermang. Pensiyangizni oshirib beraman, indeksatsiyani chiqarib beraman, bazadan to'g'rilab beraman degan va pul so'raydigan odamlardan ehtiyot bo'ling. Pensiya masalasi rasmiy ariza, hujjat va hisob kitob bilan hal qilinadi. Agar sizda huquq bo'lsa, uni pora yoki tanish bilishsiz ham talab qilish mumkin. Agar huquq bo'lmasa, hech kim qonuniy tarzda oshirib bera olmaydi. 10-qadam, oilada bitta odam bu masalani nazorat qilsin. Ko'p pensionerlar internetdan foydalanmaydi, ilovalarga kira olmaydi, hujjat yig'ishga qiynaladi. Farzandlar yoki yaqinlar yordam berishi kerak. Lekin yordam berayotganda ham pensionerning ro'ziligi, hujjatlar va shaxsiy ma'lumotlarga ehtiyotkorlik bilan munosabatda bo'ling. Demak, avgustdagi pensiya indeksatsiyasida eng muhim savol faqat oshadimi yoki oshmaydimi emas. Eng muhim savol, siz qaysi turdagi to'lovni olyapsiz? Pensiyangizning tarkibi qanday? Indeksatsiya qaysi qismga qo'llanadi va sizning hujjatlaringiz bazada to'liqmi? Yoshga doir pensiya olayotganlarning ko'pchiligida oshish bo'lishi mumkin, lekin ijtimoiy nafaqa oluvchilar, eng kam miqdorgacha yetkazib berilganlar, hujjatida muammo borlar, yangi pensiya tayinlanganlar yoki ushlab qolishlari borlar qo'lida oshishni sezmasligi mumkin. Men sizga tavsiya qiladigan eng to'g'ri yo'l shu. Avval bank ko'chirmasini oling, keyin pensiya jamg'armasidan pensiya tarkibi bo'yicha ma'lumot so'rang, hujjatlaringizni tekshiring va kerak bo'lsa yozma murojaat qiling. Taxmin bilan emas,
raqam va hujjat bilan harakat qiling. Shunda siz haqiqatan ham pensiyangiz to'g'ri hisoblanganmi yoki yo'qmi aniq bilasiz. Sizning pensiyangiz avgustda oshdimi yoki oshmadimi? Qancha farq bo'ldi? Izohlarda yozib qoldiring. Boshqalar ham o'z holatini solishtirib ko'rsin. Videoni foydali deb bilsangiz, like bosing, kanalga obuna bo'ling va yaqinlaringizga yuboring. Chunki pensiya masalasida vaqtida bilgan odam o'z haqini ancha tezroq talab qila oladi.